Kecha-ku tirmashib tik qoya toshga, qushlar uyasiga solgandim qiron. Bugun sevgi ishi tushdi-yu boshga, meni katta qilib qo'ydi nogahon. Kecha-ku o'zimni katta sezardim, dono bo'lar edim go'dak yoshimda. Sevgining oldida birdan qizardim, bola bo'lib qoldim uning qoshida. Sen juda chiroyli eding qor. Sen biram chiroyli yog'arding. Nimaga bir o'zing kelding qor? Bir o'zing boshimda oqarding. Sen juda chiroyli eding qor. Bel quchgan u uzun sochlarda, dillarda qolgandi yoding qor. Baxt bo'lib yog'ganding boshlardan. Sen juda chiroyli eding qor. O'shanda to'ymasdim termilib, yashardim sen kabi beg'ubor ko'zlarning qariga ko'milib. Sen juda chiroyli eding qor. Ikki dil topishgan chog'ida ilk bora eriblar ketding qor, lablar va yonoqlar bag'rida. Sen juda chiroyli eding qor, malagim poyida to'shalib, sezdirmay qalbimga kirding qor, uning pok ismiga qo'shilib. Sen juda chiroyli eding qor. Bir yilda buncha tez qariding. Husningni kimlarga berding qor? Kimlarga sotildi borlig'ing? Sen juda chiroyli eding qor. Yer chizgan kipriklar ustida ayt, qayga qo'nmoqchi bo'lding qor? Endi bu sovuq yer ko'ksida. Sen avval chiroyli eding qor. Sheriksan endi sho'r oshimga. Bor, sen ham taqdirga ko'ngin qor. Qo'nmagin, bas, yolg'iz boshimga. Sevgi shunday navbahorki, u tikandin gul qilur. Toshga jonu til bag'ishlab, zog'ni ham bulbul qilur. Sevgi shunday dard erurki, barcha bo'lgay mubtalo. Mubtaloni neki qilsa, telba bu ko'ngil qilur. Sevgi shunday tangridirki, unga tengdur shoh gado. Qulni aylab shohu sulton, shohni bo'lsa qul qilur. Sevgi shunday bir olovki, jonga andin yo'q omon. Gulxanida o'rtab-o'rtab, bir kun oxir kul qilur. Sevginingdir hukmi mutlaq, istasa oshiqlarin, chashmi giryonidin ummon, oxidin dovul qilur. Sevgiga she'r bitding erkin, besabab ermaski ishq, aylagach ko'ngilni ishg'ol, she'r ila mashg'ul qilur. Bir bo'saga jur'at etmoq, shunchalar og'irmidi? Ey go'l bola, bir o'pishga qizning joni og'rirmidi? Omad qushi yo'ldosh ekan, ish ko'zin tez topolganga. U sodda qiz tegdi ketdi. Tap tortmasdan o'polganga. Men talashib fazlu kamol birov bilan baslashmayman. Tarixchiga ochtirib fol mozi uchun bahslashmayman. Mard Tomaris Massagetning 40 qizlarning urvog'iman. Farzandiman Pechenekning sahro qora qalpog'iman. Qara taban, qara puqara, babam g'aybar kisi bo'lgan. Kevli aq, qalpag'i qara, jov menen ko'p isi bo'lgan. Yotganida otdan qulab, qonli jangda u bechora, o'g'li shundoq qolmish so'rab. Bir vasiyat ayt, nachora. Vasiyat eken al sonдағы, айтып кеткен ұрпағына, тыр жалаңаш қалсаңдағы, бек бол балам қалпағына. Qora qalpoq shundan boshlab qalpoq bilan tug'ilibdi. Zamonlarni ortga tashlab qalpoq yechmay yuguribdi. Ko'p zamonning andishesin ko'rsa da ko'zi ag'armagan. Жоғалтса да көп нәрсесін, қалпағын еш жоғалтпаған. Қатал сорап қысым етіп, хан да оны шештіре алмаған. Жан шықпаса гелле кетіп, жау да оны шештіре алмаған. G'urur bilan bobom, otam shundoq degan urvog'iga. Bolam, nima bo'lganda ham bek bo'l qora qalpog'ingga. Usmon Azimning Baxshiyona dostonidan bir parcha aytib bermoqchiman. Alpomish qalmoqqa ketadigan bo'ldi. Barchinning bo'yida 3 oylik gumonasi bor edi. Barchin Alpomishga suyanib, qimtinib, uyalib bir so'z deb turgan joyi. Yo'llarda ko'p mening gumonim, ketarsan ichimda fig'onim. 6 oy o'tgach so'ng kelmasang, bolangga ne deyin sultonim? Seni zor kutarman dilpora, hijronda oshiqlar bechora. Sultonim, aytib ket farzanding qay so'zni eshitsin ilk bora. Ostingda o'ynaydi boychi bor, ko'zimda yoshlarim shoshqator. Otalik so'zingni aytib ket, bolangni nima deb suyay yor? Og'irdir yor sensiz pallalar, kechasi mudrasa dalalar. Beshikda tamshangan bolangga aytayin qanaqa allalar. Alpomish Barchinning sochini silab, eson omonlik tilab, so'zlarni avaylab terib turgan joyi. Qo'lingga tutganda bolamni, Barchinim, o'ylagin olamni. Ajdodlar ruhini tavof qil, yashirma quvonchu nolangni. Olamda ko'p erur ibora, bir so'z bor, og'riqdan iborat. U vatan, Barchinim, u vatan, bolamga vatan de ilk bora. Bo'taday bo'zlagin yurakdan, so'zlagin eng yuksak tilakdan. Vatan de bolamning qoniga oqiblar kirsin u yurakdan. Aqling hech bo'lmasin faromush, bolamni qil yaxshi parvarish. Barchinim, bolamga yana ayt, otasi Alpomish, Alpomish. Yeldayin, seldayin bu hayot, safardan qaytmasam umrbod. Barchinim allangga qo'shib ayt, elining otidir Qo'ng'irot. Oy chiqsa bo'ladi oydin de, lochinday qanoting yoygin de. Barchinim suyganda suyib ayt, tug'ilgan tuprog'ing boysin de. Xas kabi cho'llarda uchib ayt, zamondan zamonga ko'chib ayt, bolamning taniga joylansin, quchib ayt, quchib ayt, quchib ayt. Boylikka bo'lmadi xaridor, boylikdan balandda el yurt bor. Ayt, yovni qaqshatgan alp bo'lsin, ayt, bo'lsin yurtiga xizmatkor. Barchinim, farzandim sher bo'lsin, yurtiga suyanchiq er bo'lsin. Vatanni diliga jo aylab, baxshilar tilida she'r bo'lsin. Barchin esli xotin edi. Farzand ko'rganida bolasiga nimalar degan bilmayman. Ammo biz tomonda baxshilar Alpomishning o'g'li Yodgor haqida ham doston aytishadi. Bir rasm bo'lgan she'rlar bo'lib qoladi, birov yaxshi o'qiydi, keyin boshqalar ayta boshlaydi. Bu she'rni hech kim aytmagan, sizdan boshqa eshitmaganman. Rahmat sizga. Mustaqillikdan oldin yozilgan bular. Biz mustaqillikni bo'lishni orzu qilganmiz va mana siz hozir aytgan she'rlar o'sha paytda yozilgan. Vatan deb aytyapmiz. She'rni yozgan yili ham uni kuchini, uni qudratini ifodalab beradi. Rahmat. O'sha bu she'r yuragimizdan jo'ygan. Rahmat. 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 Dunyoning yarmini sayr etdi o'g'lon. Kelib otasidan so'radi ajrim. Vafo topolmadim nega otajon? Ota esa jim. Yana dunyo kezdi charchamay o'g'lon, yana otasidan so'radi ajrim. Chin do'st topolmadim nega otajon? Ota hamon jim. Nega savolimga bermaysiz javob? O'g'lon turar edi nolakor, faqir. Ota javob qildi o'g'liga shu tob. Sen ham bor narsani axtarda axir. Ona, men qaytaman. Xavotir olma. Ozroq savol-javob qilishar ekan. Kerakmas, xaltamga yegulik solma. Tekshirib qolishsa kulishar ekan. Ona, men qaytaman. Xavotir olma. Ozgina o'tirsam javob berarkan. Siqilma, bu yerning azobi holva. Faqat sog'inch yomon azob berarkan. Ona, men qaytaman. Xavotir olma. Kim ham yov bo'lardi menday kibrga. Ammo ko'rib kelay endi bir yo'la. Yo'llanma berishdi bugun Sibirga. Ona, men qaytaman. Xavotir olma. Yig'lama. Yuragim to'xtab qoladi. Azroil ololmay yongan jonimni Sening ko'zlaringning yoshi oladi. Ona, men qaytaman. Xavotir olma. Axir taqdir shuni yuzlagan ekan. Ajab. 4ta fasli muz bu o'lkada insonlar qalbi ham muzlagan ekan. Ona, men qaytaman. Xavotir olma. Sog'indim yuragi otash elimni. Ularga o'qib ber muzlar bag'rida otash qalbim bilan yozgan she'rimni. Ona, men qaytaman. Xavotir olma. Bevafo itlarning xurmog'i uchun rozi edim 1000 marta jonim berishga yurtimning bir siqim tuprog'i uchun. Ona, men qaytaman. Xavotir olma. Ajal so'nggi yo'lga jonni hozirlar. Ammo men qaytaman, onajon. Hali tug'iladi qancha Usmon Nosirlar. Ona, men qaytaman. Xavotir olma. Ushbu she'rni ro'zg'or tebratish uchun umri musofirlikda o'tayotgan, farzandi diydoridan benasib barcha otalarga bag'ishlayman. Ona, ob-havoga do'ndi yillarim. Ona, ob-havoga do'ndi yillarim. Xotiramni uradi yashin. Bo'g'zimda chaqadi momaqaldiroq. Ko'zimga bir olov, bir da suv tashir. Uyimizning tili bo'lsa bo'lardi kitob. O'zi o'ynab, o'zi yig'lab, o'zi yupatguvchi kitob. Sog'inchlarim aylaydi xitob. Devorda oyog'idan osilgan rubob. Tomirlari otamning yetimlik yillarida va ro'zg'orning avjida uzilgan rubob. Otam xonish qilsa shashqator bo'lardi shashmaqom. Tebranib, tebranib yig'lar edi sham. Suratlar chizardik maftunkor biram. Dunyoning rangidan ko'p edi quvonclarimiz. Eng muhimi, juda musaffo edi ko'zlarimiz. Siz aytgan ertaklar kabi musaffo. Musaffo kunlarning birida otam musofirga ketgan mahali ukam bilan sariq bo'lgandek yomon. Doktorga doriga pul yo'q shekilli. Johori popugin qaynatib bergach, holimizga boqib, sizning ham rangingiz bo'lgandi somon. Sariq rangni shunday anglayman hamon. Otam vatanini sevardi juda. Unutmaslik uchun uni safarda bahor iforini ko'tarib boshga do'ppisin ostida ketdi avaylab. 4 fasl ortidan qaytdi saharda. Oppoq do'ppi bo'lib sochlari. Boshidan, ko'nglidan ne o'tsa o'tdi. Chizmay qo'ydi, chalmay qo'ydi, aytmay qo'ydi. So'ng alam ustida aytdim, onajon, otamni vatani unutdi. Sog'inch she'rlar yozdim quchib bir boqni. Ukam qo'shiq aytdi otamning ovozida. Otam dala chopdi, siz orzu yopdingiz. Qamasha boshladi dunyoning rangi. Ishonchim rubobning torlari edi. Shunda ham chalyapman dilda borini. Ammo kelajak ko'ziga tik boqay desa, vatan unutmasin otalarini. Laylak keldi, yoz bo'ldi. Qanoti qog'oz bo'ldi. Quchog'ingda bolaligim, maktab buncha oz bo'ldi. Nahot suvday oqib ketdi u davrlar bir pasda. Xotiramda hali hamon birinchi sinf guldasta. Va o'shanda sinfxona oh naqadar keng edi. Men kashf etgan har bitta harf mo'jizaga teng edi. Va birinchi o'qituvchim bir farishta misoli, hayot menga in'om etgan ilk buyuklik timsoli. Sinfdoshlar, ko'ngildoshlar, ayriliqda ko'ngli bo'shlar. Ortga boqsam 11 yillik xushdamlar ko'rina boshlar. Salom desam, xayr dedi. Maktabning ostonasi. Ilk va so'nggi qo'ng'iroqning qisqa bo'ldi orasi. Asov edik, olov edik. Chaqmoqdan dars olar edik. Soddalikka ko'ngli asir, oyoqlari yalang edik. Quyoshga tik boqib, ustoz qoshida yer qarar edik. Qo'y boqardik, mol boqardik. O'rdak, tovuq, g'oz boqardik. Laylaklari keladi deb osmonga har yoz boqardik. Necha laylak kelib ketdi. Maktab yillar yelib ketdi. O'zing bergan qanotlaring meni sendan olib ketdi. Laylaklarga ergashdim men. Nahot seni almashdim men. Quchoqlari issiq o'zga dargohlarga tirmashdim men. O'zga dargoh meni senday erkalatib alqamadi. Lek ko'nglimda bolalikning tuyg'ulari zanglamadi. Maktab, ular seningchalik bola ko'nglim anglamadi. Bugun yana quchog'ingga sog'inchlarga to'lib keldim. Eslashgani 11 yillik xotiralar olib keldim. Bir quchoqlab qo'ygan maktab, yana bolang bo'lib keldim. Sinfdosh qiz, qaylarda u? Yo'lin har kun kutganlarim. Pinhona ul maktublarda ko'ngil izhor etganlarim va ismining bosh harfini devoringga bitganlarim, gulzoringdan uzgan gulni berolmasdan ketganlarim. U beg'ubor tuyg'ularga guvoh eding sen ularga. Bolalarcha hoyu havas, maqsadlarga, orzularga. Maktab, senda erka edik. U bolalik chog'ida biz. Sen ham bizni eslaysanmi? Eslaganday gohida biz. Maktab, seni bolalikni qo'msab ba'zan og'rinamiz. Maktab, bolaligim qasri. Garchi endi yillar olis, o'rtamizda yo'llar olis. Ketding na sen, ketdik na biz. Maktab, seni yuraklarda yodda saqlab ovunamiz. Sen ham bizni sog'inib tur. Maktab, seni sog'inamiz. Men seni kechirdim. Isming isingan mehribon daraxtlar haqqi hurmati. Men seni kechirdim, o'sha tun singan, sinmagan qadahlar haqqi hurmati. Devona orziqish, qish kabi choyshab, bo'lingan, ulangan, unutilgan gap. Men seni kechirdim. Tonggacha yig'lab, qizargan nigohlar haqqi hurmati. Ko'rnamak hislarning yelkasi og'rir. Ulkan tun iztirob bo'lmadi oxir. Men seni kechirdim. Yengil u og'ir, ham shirin gunohlar haqqi hurmati. Kechirdim. Ko'zingni ko'zim tinglagan, giloslar panglagan, uzum zanglagan. Sen menga aytmagan, o'zim anglagan iqroru izohlar haqqi hurmati. Yuragim cho'kkanda qo'lladi cholg'u. Ohimda simillab yetildi og'u. Men seni kechirdim. Cho'lu Irog'u, usshog'u, segohlar haqqi hurmati. Men seni kechirdim. Isming isingan begunoh daraxtlar haqqi hurmati. Esingdami aka, yoz oqshomlari zangor shu'lalarga cho'mgan so'rimiz, baqalar sayragan tun ilhomlanib, ko'klam kengliklardan arazlagan kez, osmon havzasida porlagan qizlar, nozbo'y iforini ulashgan palla, shakarob tuproqdan sochilgan islar, kimsasiz mahalla. Eski Jenniferga termulib qanday ajib afsonalar ko'rardik qancha. David Attenborough, Mel Gibson, Van Damme, Jet Li, Jackie Chan. Film yarmidayoq uxlab qolardik. Qolgani tushimda bo'lardi bunyod. Qiziqtirmas edi bizni behadik Benyamin rasmiga topingan dunyo. Bizni qiziqtirgan o'shanda faqat urush sahnalari va jang, talotum va mardona o'lim va buyuk toqat, bidish bidish, bum bum. Ajib dalli edik ikkalamiz ham. Men bir xayolparast, sen bir shumtaka. Saharlab chang yutib arpa o'rgan dam esingdami aka? Yam yashil paykallar o'roq damidan biroz tin olganda kar, soqov, so'qir kechagi kinoni qolgan yarmidan aytib berar eding ichingdan to'qib. Sening qiyofangda bo'lardi paydo, so'zlardi, urardi va bo'lardi gum. Bryus Li, Shohruxxon, Jean-Paul Belmondo, bidish bidish, bum bum. Yolg'on edi seni hikoyang garchi. Garchi ishlanmagan sen aytgan film. Ammo ishonardim senga chippa-chin. Shunday sodda edi, keng edi film. Esingdami aka? Yoz oqshomlari Zangor shu'lalarga cho'mgan so'rimiz. Oh, hamon eslayman o'sha onlarni. Oh, hamon qolsaydim o'shanday tamiz. Ammo davom etar va mana hanuz urush sahnalari, kurash, talotum, o'limlar, o'limlar va yana hanuz bidish bidish, bum bum. Endi zerikarli bo'lib tuyular. Endi qo'rqitadi u vahshiy kino. Sening qiyofangda avramoq bo'lar Benjamin rasmiga topingan dunyo. Endi toliqadi ruhim ichimda kechgan bidish bidish, bum bumu bufdan. Zoriqqan, ichikkan mahdudman chindan. Quduqda hojasin kutgan Yusufday. Ajib dalli edik ikkalamiz ham. Men bir xayolparast, sen bir shumtaka. Va hanuz ishonay yolg'on bo'lsa ham, kino to'qib bergin men uchun aka. Yolg'on gapirmaysan endi, bilaman. Bilaman, ro'yi rost aytasan endi. Akajon, hozirgi rostgo'yligingdan o'sha yolg'onlaring azizroq edi. Bilaman, urush ham ko'rding haqiqiy. Talotoplar ichra yashading har zum, chindan changal urdi har bir daqiqa, bidish bidish, bum bum. Ammo unutmagin shu'laga botgan eski Jenniferga yondosh so'rini. Yolg'on hikoyangga ishonib yotgan ukang ko'zlaringga tursin ko'rinib. Osmon havzasida porlagan qizlar, ko'yna zovurlarda hayqirgan baqa, shakarob tuproqdan sochilgan islar. Esingdami, aka? Esingdami, aka? Yoz oqshomlari. Esingdami, aka? Yoz oqshomlari. U oilada to'ng'ich edi. Suluv edi, oy edi. Qorovulning qizi edi. Pastak hovli joy edi. Xasta ona yuragidan sizib turgan nur edi. Singilchasi duduq edi. Yolg'iz ona ko'r edi. Tosh ostida qolgan maysa ne deb bo'zlar bilmadim. Bu olamda Nurjonadan go'zal qizni ko'rmadim. Yuragining tarixida hech bayram bo'lmagandi. Tuyg'ulari mehmon bo'lib, yo mehmon kelmagandi. Ko'zlarida farishtalar kulishni bilmas edi. Hovlini jim sarishtalar xirgoyi qilmas edi. Uzun kiprik qaroqlari sevinchdan bir kulgan yo'q. Dunyo holi Nurjonaday toza gulni ko'rgan yo'q. Bulut to'sib tursa hamki oy suzib o'tar ekan. Gullarga suv quygan kabi bir hislar kutar ekan. Nurjonaning tushlariday oyning sim-sim arqog'i sochlarini tarar edi. 18ning tarog'i. Qizil, yashil, ol ko'ylakda kamalakdir o'ylari. Shamollarni mast qilardi arzon atir bo'ylari. U chopiqqa jo'nar edi, ko'zgu kulib qarardi. O'ychil qizning nigohida birov yonib borardi. U uyiga qaytar edi, horimasdan, tolmasdan. Yuragidan ketgan anduh hali qaytib kelmasdan. Supalarga joy solardi namozshomgul kulgusi. Tilsiz so'qir qolar edi Shom qizining orzusi. Lekin tunning parilari g'amli qizga yor edi. Uning sohir yuragida kimdir jim bedor edi. Choyshablarni yiqqan kabi Tangri tunni yig'ardi. Tong o'chirgan hamma yulduz qiz qalbiga og'ardi. Keksa dilgir qo'shni kampir birrov kirardi shamol. So'qmoqlarda Nurjonani kutib turardi xayol. Suvda oqib ketgan olma qayda qolar bilmadim. Bu olamda Nurjonadan suluv qizni ko'rmadim. Chuvillashib o'tgan kunlar pichirlashib so'z aytdi. Nurjon bekni sevib qopti. O'zi yo'q, ko'zi aytdi. Xasta ona, soqov singil, basir edi ukasi. Bekka o'xshab irshayishib boqdi yo'llar chekkasi. Chuvillashib otgan tonglar uvillashib botdilar. Nurjonaning yuragida kiyiklar sovqotdilar. Pok andarmon tuyg'ulardan qatim tortdi bigizlar. Mezon tortgan nurli dorga ro'mol tashladi qizlar. 10 yil avval hayotimning bir lahzasin band etgan shunday bir qiz bo'lar edi. Qaro taqdir rad etgan. Lo'li fursat hayotimni ketdi sudrab, horitib, lek bir lahza bor umrimni turar hanuz og'ritib. Balki beshik tebratar u, dalalarday chayqalib, balki boshin tebratar u, ohi ko'kka yuksalib. Men bilmayman. 10 yil oldin yurib o'tdim piyoda. Lek bilaman, Nurjonaday suluv qiz yo'q dunyoda. Yo'llar ravon, yo'llar uzun, har kim rizqin ovlaydi. Bu yo'llarda yurma qo'zim, unda ajal poylaydi. Bu yo'llarda johillar ko'p, vijdoniga daxli yo'q. Bu yo'llarda shopirlar ko'p, o'pkasi yo'q, aqli yo'q. G'iz-g'iz yelar kecha kunduz, bu yo'llarda olomon. Olomondan ehtiyot bo'l bolaginam, bo'l omon. Seni otang kutar uyda, onang zor-zor kutgaydir. Mashinalar buni sezmay, yelib uchib o'tgaydir. Nogoh bir yosh joningga qasd qiladi beomon. Mashinalar ola bo'ji, bolam, ular xo'p yomon. Temirni ham qo'l boshqarar, aql etar iroda. Bilmam qayga oshqarlar bu 5 kunlik dunyoda. Ajinadan qo'rqma bolam, alvastilar ertakdir. Rul ushlagan bitta odam senga eng katta xavfdir. Asrolmaydi seni birov, ular joningga ovchi. 4 g'ildirak, temir ulov va vijdonsiz haydovchi. Jon holatda hamma temir tulporini qamchilar. Vatanimning umidlari asfalt yo'lda yanchilar. Yo'llar ravon, yo'llar zavol, haydovchilar tumonat. Bu vatanning har navnihol joni bizga omonat. Go'daklarning gunohi yo'q, bizday idrok etolmas. Aybi faqat qanoti yo'q, yo'ldan uchib o'tolmas. Ahli ulov, akam, ukam, dard ko'rmagin dunyoda. Umrin senga ishonadi yo'ldan o'tgan piyoda. Go'daklarga qasd qilmoqqa qanday haddu holing bor? Yo'lda haqqing yo'q shoshmoqqa. O'zingni ham bolang bor. Yo'llar ravon, yo'llar xatar. Har kim rizqin ovlaydi. Bu yo'llardan bolam o'tar. Onasi zor poylaydi. 2024-yil yurtimizda baxtsiz hodisalar sabab yo'llarda nobud bo'lgan bolalar soni keskin ortdi. Aziz ota-onalar va haydovchilar, o'tinib so'rayman, yo'llarda bolalarni asraylik. Men ketdim dedi Shiroq. Bu so'nggi qaror edi. Sen ham borarding, biroq bola chaqang bor edi. Tug' ko'tardi ertonga, ketdi Zarafshon bo'ylab. Sekin qaytding ortingga, bola chaqangni o'ylab. Bola chaqa deb sotding yovga yurt og'asini. Ichkaridan qulatding Toshkent darvozasini. Sen ham odamsan nahot, o'rning yo'g'u bordaysan. Do'ppi tor kelgan zahot, bola chaqam bor deysan. Quritardim zotingni, o'tirmasdim she'r so'ylab. Aytolmayman otingni, bola chaqamni o'ylab. Chiroq kezib yurar dashtlarda, xavfni sezib yurar dashtlarda. Yovni yengish uchun qulog'in, burnin kesib yurar dashtlarda. Biram xunlik dunyolarida, biram xunuk dunyolarida 7 kunlik yo'lga chiqmoqda. Bu 5 kunlik dunyolarida. Qumlarga qon tomib boradi. Qumlar qonga qonib boradi. Butun boshli yov lashkarini ergashtirib yonib boradi. Dilni yegan buyruq berildi. Hiyla degan buyruq berildi. Tutib olib makkor cho'ponni qiyna degan buyruq berildi. Qancha shohu ayonlar keldi. Yovlar, o'qu kamonlar keldi. Shiroq bilan chiroqqa butkul ehtiyojsiz zamonlar keldi. Shiroq kezib yurgan dashtlarda, bugun beda burgan dashtlarda qo'ylarini boqar cho'ponlar. Shiroq kezib yurgan dashtlarda, yovni Xudo urgan dashtlarda. Kitobni muqova asragan kibi choponni asraydi choponning ipi. Bahor bu dashtlarni so'roqlab keldi. Shunda bolaladi cho'ponning iti. Qo'ylarni himoya qilishsin deya, bo'rilar bag'rini tilishsin deya, kesdilar itlarning quloq dumini. Tishlagan joylarin yulishsin deya. Itlar katta bo'lsa hurishadimi? Bo'rilar bilan teng urushadimi? To'ralari bilan qoralarini endi qo'riqlashib yurishadimi? Haqiqat izlab o'ng so'lingni kezgin. Yo'ling qisqa bo'lsin, yo'lingni kesgin. Beg'amlik qulog'in, loqaydlik burnin kesgin, kesolmasang qo'lingni kesgin. Qonxo'r bo'rilarni yenggan usullar, eling uchun yasha degan usullar. Nahot qo'y boqishga yarasa, nahot bobolarim yovni yenggan usullar. Shiroq kezib yurar dashtlarda, xavfni sezib yurar dashtlarda. Xonishimda mojaro, og'ushimda chirmovuq. Tuzatgani bir xato, uzatgani xurmo yo'q. Ko'zlarimga sanubar bosmading bir boralab. Quralaylar ketdilar, qarag'aylar oralab. Harna dedim, bu taqdir, u ham o'zicha haqdir. Visol qalin bir kitob, balki 2 varaqdir. Shu so'qmoqdan o'tdilar, ko'zlaringni qoralab. Quralaylar ketdilar, qarag'aylar oralab. Telba dilim nechun g'ash, garchi menga yor eding. Oh, ularning jununvash ko'zlarinda bor eding. Mung'ayib ranjitdilar, hushni pora poralab, quralaylar ketdilar, qarag'aylar oralab. Kiyiklarni yupatding, giyoh tutib qo'lingda. Qancha she'rimni otdim siyoh yutib yo'lingda. Men mayli, ular yerga qarab kulgisi keldi. Har biri tanti erka, bolang bo'lgisi keldi. Qolganidan bexabar turaverdim mo'ralab. Quralaylar ketdilar, qarag'aylar oralab. Yaqin keling men tomon, kamina ertakchiman. Bir ertak aytmoqchiman. Qadim o'tgan zamondan, Erkin Vohid bobodan. Qadim zamon ayol dini fidoilik deganlar. Eri o'lsa xotinini qo'shib ko'mar ekanlar. O'tib necha avlod umri, o'tib cheksiz ko'p zamon, hech bir davr bu udumni qilolmadi qatag'on. Dahshat edi bu chinakam, bilar edi odamlar. Lek odatga qarshi ne ham qilar edi odamlar. Ham ota, ham onaizor go'rga kirib barobar Qolaverdi chirqirab zor, bola chaqa darbadar. Asli o'sha zamonda ham donishmandlar bor edi. Lekin ular ichra mard kam, ko'p ehtiyotkor edi. Bosh ko'tarmas erlar, isyon ayollar ham qilmasdi. Chunki ular eri qachon o'lishini bilmasdi. O'tib ketdi 1000 yil fursat. Qarshi qudrat yo'q edi. Kimda shafqat, kimda himmat, kimda jur'at yo'q edi. Bir kun jangga ketayotib bosh ko'tardi bir o'g'lon. Ot yolini shartta burib yeldi tikka shoh tomon. Dedi: "Ey shoh, oldimda bor yo hayotu yo o'lim. Qolayotir rafiqam zor, qizalog'im va o'g'lim. Agar men bu jangda o'lsam, sodiq qolib udumga, farzandlarim onasin ham hukm etarsan o'limga. Men-ku ular erki deya jangga ketayotirman. Farzandlarim mehri deya fidoiyman, botirman. O'lsam ular onadan ham yetim qolsa banogoh, vayron bo'lsin charxi olam. Bu ne vahshat, eshit shoh. Boqiysi yo'q hech odamning. Biz ketamiz tamomiy. Ammo ayol bu olamning kelajagi, davomi. Shu uchun o'lsam kunim bitib, vasiyatim shu bo'lsin. Yorim emas, hamroh etib, jang qurolim ko'milsin." Bu so'z misli ochiq kunda bo'ldi momaguldirak. Keltirdilar bolta kunda. Bas, tafsilot ne kerak? Bechoraning ochiq qolgan ko'zlarini yumdilar. Mozoriga o'zi bilan qilichini ko'mdilar. Bo'lsin deya tavqilonat, avlodlarga ta'limot, qabr uzra yozdilar xat. Bunda yotar manfur zot. Ko'ring bu kas holatini, yotar misli xoru xas. Bobolarning odatini u bilmadi muqaddas. His qilmadi u yurakdan, ayol uchun dunyoda eri bilan ko'milmakdan saodat yo'q ziyoda. Qurbon bo'ldi bir mard yigit, qoldi tavqilonatga. Lekin ilk bor hukm o'qildi ul kun mash'um odatga. Kelay ko'nglim, inson aslo yaralmagan sabrga. Bosh egaylik o'sha tanho tahqirlangan qabrga. Erk uchun bosh tutgan tikka mardlar ruhi yor bo'lsin. Bu dunyoda nohaqlikka ko'nmaganlar bor bo'lsin. Zo'rlik ko'rsang qilma toqat, har boshda bir o'lim bor. Fidoilar umri faqat bu dunyoda poyidor. Mana bolajonlarim, ertagim ham tugadi. Endi o'rinlaringizga borib, mazza qilib uxlaylar. Xayr, qo'zichoqlarim. Do'stim, yo eslarsan tabassum qilib, yo unutganingga ancha bo'lgandir. Bu qiziq dunyoning ustidan kulib, kuldirib bir inson yashab o'tgandi. Jilov solgan emas hech qaysi banda vaqt deya atalmish bu uchqur otga. Va lekin bepoyon umr deganda xushsurat bir siymo keladi yodga. 16 yil o'tdi o'shandan beri. Olisladik yoshlik hududlaridan. Tobora jaranglar vaqt o'tgan sari bir ovoz el qalbin tup-tuplaridan. O'rtasida shuna. Bitta pata qiling hali. Avtomatimni cho'ban yetib berganman. Ha, o'tiribsizlar. Ha, mana yuzingga endi tabassum. Qalbing torlarini chertdi bu ovoz. Sezdim, qanot qoqdi xayoling bir zum. Bolalik bag'rida etganday parvoz. Xotirda jonlandi o'sha qiyofa. Asl kulgu bilan xalqni siylovlar, qani xalqchil hazil, xalqchil o'ylovlar, orsiz kuldirgichga o'rin bermagan, qani u erkakcha baroq mo'ylovlar. Ota makon derlar va ona vatan. Xo'jand va Toshkentga yuragi bog'li. O'zbek u tojikni etoldi bir tan. Ikki buyuk xalqning suyukli o'g'li. Avlod unutmasin asl kulguning quvonch-u dard bilan uyqash ta'mini. Asl qiziqchilar dovruqqa emas, xalqining ko'ngliga qiziqqanini. Do'stim ayt, to bilsin o'g'il u qizing, hali so'z san'ati o'lmadi xalqda. Aytib ber, tilimiz askiyamizning qancha polvonlari o'tgani haqda. Ular shu vatanning non tuzin tatib, haqqiga bir umr ta'zim qilganlar. Bilkim xalq qalbida qololgay faqat xalqning so'zlarini ayta olganlar. Toki yashar ekan qorishib hamon xalqimning eskirmas quvonch dardlari varaqlanaverar hali ko'p zamon. Hojiboy boboning hazil daftari. Haqgo'ylar hayotni tark etar barvaqt. Do'stim, bir eslatdim joyi kelganda. Otaxon xotirda jonlanar har vaqt. O'zbek so'z san'atin qalbi deganda. Qalbni zabt etolgan, zamondan g'olib ikki qardosh xalqning yurak payvandi. Bu qiziq dunyoga bir qizib kelib Hojiboy Tojiboy yashab o'tgandi. Juda burroq qilgan ekan uka tilingni. So'zingni eshitib o'ylab qoldim-da. Akani bilmaydiganlarga eshittir she'ringni. Men doim eslayman, akam qalbimda. Mana unaqa boylar bo'ladi. Endi mana shu boshqa boylar traktorchini oldida nolda baribir. Xafa bo'lmanglar. Man qattiq tuzatib olaman-da hayotda. Shuning uchun ba'zan qattiq gapirib yuborsam hayron bo'lmanglar. Qachonlardir aytishimiz kerak bu gaplarni. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Hojiboy Tojiboyev. Ukajon, mana shu yo'l To'raqo'rg'onga boradimi? Yo'q, bormaydi. Bu yo'l joyida turadi. Chunki sandan oldin ham turgan, mana hozir ham turibdi. Sabr qilsang, san bilan mandan keyin ham qololmaysan. Bu yerda olamning shovqini tinar. Vaqt tovush chiqarmay qo'yar bu yerda. Chaqmoqning har sanchgan tig'lari sinar. Bo'ronlar bosh egib turar bu yerda. Shu yerga yetganda tuyadi hadik, shamol gir aylanib kelgach yer yuzin. Bulutlar yo'li berk suvoriylardek olg'a siljimoqqa so'rashar izin. Asrlar do'ppisin yechib boshidan, zamon ham moziyga tiz cho'kkan go'yo. Bu ulkan mahobat qudrat qoshida musht kabi kichrayib qolganday dunyo. Darsxona. Ko'zoynak taqqan ustoz u 10-15 ilmga chanqoq bolalar. Tizzasiga yamoq tushmagan orzu. Deraza ortida ko'm-ko'k dalalar. Yanog'ida esa loyqa oqar suv, ilonday cho'zilgan ufqqa qadar. Dunyoning eng go'zal manzarasi shu, ikki dunyoniki bo'lmasa agar. Yurakni g'ash qilar ovozi bo'rning. Kekkayib turadi yozuv taxtasi, ustoz der, avlodimiz Amir Temurning. Sizlar esa buyuk Turon bolasi. Bir so'zga boyidi lug'atim shunda. Buncha go'zal ekan vatanim ismi. Turon deb pichirlab yotaman tunda. Bobo deyman tag'in. Sog'indim sizni. Derazadan sinib tushgan oy nurin xayolan qoshiqlab ichmaganmisiz? Yoki tushingizda yuztuban bo'lib qishlog'ingiz uzra uchmaganmisiz? Nogoh yuragingiz to'lib g'ururga sohibqiron bobom demaganmisiz? Maktabdan qaytishda loy janglaridan yuzingiz shilinib kelmaganmisiz? U kunlar yodini avaylab asrab, bu kunlar dodiga qo'shib aytaman. Boboga noloyiq nabira sabab zilzambil qayg'uga cho'kib qaytaman. Men ojiz noshudni kechiring bobo. Orzular etagin tuta olmadim. Cho'ntakka pul kirsa faqat kayf, safo. Ayolga suykaldim, chopsa omadim. Bobolarim qilich solishgan yerda kun bo'yi yalpayib pista sotaman. Vatanni sotaman amalga minib, neki bor qo'limga tushsa sotaman. Nohaqliklarga ham ketaman ko'nib. Shoirman bobojon, gap desa qop-qop. Turonni ham oldik maydalab bo'lib, ruhingiz hurmati qilmadik insof. Kechiring bobojon, yuragim yig'lar, siyqa hayotimdan ko'nglim to'lmaydi. Yamoq tushdi Turon xaritasiga, choklaridan endi o'tib bo'lmaydi. Darsxona, ko'zoynak taqqan ustoz-u 10-15 ilmga chanqoq bolalar. Ot sotib olishni qilardik orzu, minib yursak derdik Turon oralab. Minnatdorman bobom nomi tirkalgan ko'zoynakli tarix darsxonasidan. O'pib qo'ygim kelar tunda pichirlab, Turon degan bola peshonasidan. Nahotki shuncha yil yashadim sensiz. Ayriliq o'tida holsiz yashadim. Ruxsoring orzuday tuyuldi so'ngsiz. Goho tushlarimda seni qo'msadim. Ismingni fosh etdi bir kuni taqdir. Zuhro yulduz bo'lib kirding umrimga. Axtardim shuncha yil va topdim oxir. Muhabbat, xush kelding ko'ngil uyimga. Ajab, yoshlikni ne qildim? Faqat orzuda o'tkardim. Hayot oldinda deb bildim. Shu pok tuyg'uda o'tkardim. Hamisha nenidir kutdim, hamisha yo'lga ko'z tutdim. Umrning yarmini o'tdim, shirin uyquda o'tkardim. Qo'nib chakkamga oq tola, bo'libman 40 yashar bola. Ki yoshlik ketdi men vola, nahot behuda o'tkardim. Sovur bir kun yurak qonim, kelur osudalik onim. Ajab tug'yonli davronim, nechun osuda o'tkardim. Sevib bilmay sevish rasmin, tilab hijronda yor vaslin. Muhabbatning shirin faslin, ko'ring qayg'uda o'tkardim. Qolib borliq o'zi birlan, boqib hayrat ko'zi birlan, tunim she'r dil so'zi birlan, yoniq joduda o'tkardim. Bas ey bas, chekma afsus dil, hamon orzu qil, orzu qil. Umid nur, 40ni men qoyil, faqat yog'duda o'tkardim. Dedi tanbur tili aylab sado, ko'rguncha xayr endi. Sado mazmunini aylab bajo, ko'rguncha xayr endi. Bo'ling do'stlar, tuzingizga rizo, ko'rguncha xayr endi. Kelurman qayta yoru oshino, ko'rguncha xayr endi. Shudir doim ko'ngilda muddao, ko'rguncha xayr endi. Butun bir umr içinde aylasam xizmat ado bo'lmas. Elin shod etmasa ul kimsadin xalqi rizo bo'lmas. Agar to'y bo'lmasa el qalbida zavqu safo bo'lmas. O'zim har qayda bo'lsam ham ko'ngil sizdan judo bo'lmas. Qilurman va'daga doim vafo, ko'rguncha xayr endi. Ucharga fikru zikringiz mening ikki qanotimdir. Ko'rishgan paytimizda chehrangiz yangi hayotimdir. Shirin suhbatlaringiz komaro qandu nabotimdir. Dilim sandug'i ichra mehringiz noyob bisotimdir. So'zingiz menga durri bebaho, ko'rguncha xayr endi. Yashang, yayrang, suring davron mudom rohat bilan do'stlar. Hamisha uchrashaylik izzat u hurmat bilan do'stlar. Boshingiz chiqmasin to'ydan halol mehnat bilan do'stlar. Belim tanbur kabi bog'lab turay xizmat bilan do'stlar. Qilay san'at bilan burchim ado, ko'rguncha xayr endi. Biling, har qaysingizni sog'inurman ko'rmasam tez-tez. Etib ko'p vasfingizni sog'inurman ko'rmasam tez-tez. Asaldek xulqingizni sog'inurman ko'rmasam tez-tez. Ajoyib bazmingizni sog'inurman ko'rmasam tez-tez. Yozilgan nomingiz ko'nglim aro, ko'rguncha xayr endi. Omonlik davri bu, har bittangiz ham to'ychi, bayramchi. Dilim siz birla deydi, har nafas ham birga bo'lsamchi. Nechun kim davlatim, baxtim, o'zingiz menga ilhomchi. Ulug' daryo erursiz, bag'ringizda chusti bir tomchi. Buyuk xalqim, Mening jonim fido, ko'rguncha xayr endi. Erkin Bozorov o'zi kim? Kim? Ot haqida ballada. Tush ko'rar ot, cheksizlikda ketib borar. Ko'kragida shamollarni turtib borar. Tuyog'ida bulutlarni chertib borar. Alpomishmi, Go'ro'g'limi yo Iskandar yelkasida chavandozni ortib borar. Bir qadami Toshkent, bir Hirot bo'lib, Boychibormi, G'irko'kmi yo G'irot bo'lib, yeru ko'kka sig'may-sig'may uchib borar. Ming tulporga arziydigan bir ot bo'lib. Yelib borar sapchib-sapchib osmonlarga, tuyog'idan tamg'a bosib dovonlarga, jonon qizlar qalbiga o't yoqib borar. Armon bo'lib ne-ne yovqur o'g'lonlarga. Bahodirlar orzusida tilagan ot, manglayini buyuk Temur silagan ot, o'zga yurtda vatanning bir parchasiday bo'ynin quchib Bobur Mirzo yig'lagan ot. Yelkasiga nomus yuki tushgan mahal, Jaloliddin ko'nglini g'am quchgan mahal tong otadi. El botirin opichlab u qoyalardan daryo uzra uchgan mahal. Tong otadi, qishloqda ot ketib borar, tushlarini oqar suvga aytib borar. Qamchi azob zarbi jondan o'tib borar. Aravaga qo'shilgan bir xashaki ot bug'doyzorni yonlab yo'rtib yo'rtib borar. Hayotga savollar bilan kelamiz. Hayot esa bizni javoblari bilan yashashga undaydi.